bugun o'zbekiston xorijiy sayyohlar uchun qulay manzilga aylanib bormoqda joriy yil turistlar sonini 7 million turizm xizmatlari eksportini 2 milliard dollarga yetkazish reja qilingan statistika agentligi ma'lumotlari qo'limizda 2023 yilning yanvar iyul oylarida turizm agentliklari tomonidan 377 milliard so'mlik xizmatlar ko'rsatilgan bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davri bilan solishtirganda 5.8% ga ko'p e'tiborlisi yaqin sharq yevropa davlatlaridan kelayotgan sayyohlar soni 10 on barobarga oshgan chunki o'zbekiston yuqori turizm salohiyati va imkoniyatlarga ega endi ma'lumotlarga e'tibor qaratamiz yurtimizda 9000 mingdan ziyod madaniy obyektlar 2458 ming oilaviy mehmon uylari mavjud bo'lib bir yarim mingga yaqin operator va tur turagentlar xizmat ko'rsatmoqda tashrif buyuruvchilarning asosiy qismi toshkent shahri xorazm buxoro va samarqand viloyatlari hissasiga to'g'ri keladi respublikaning janubiy mintaqalari qashqadaryo va surxondaryo viloyatlarida esa ekoagro ziyorat gastronomik tibbiyot va ekstremal turizm turlarini rivojlantirish imkoniyatlari yuqoridir